Assalomu alaykum aziz muxlis, kanalimizda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Assalomu alaykum, xayrli kech. Yuzipamga Kaba pochtadan katta bo'lib berishdi. Juda ham xursand bo'ldim. Havas qiluvdim. Mana Erkin opam o'sha yerda Makkada olib kelishdi deydi. O'sha yerda niyat qilib olib ketdilar menga ham shu bo'lagi. Mana rahmat. O'sha yerda mani eslab mana Halima deb yozib, Halimaxon deb yozib, niyat qilib olib ketdi. Mana juda ham xursand bo'ldim. Erkin opa sog' salomat bo'ldilar. Shunaqa buni olayotganda, qilayotganda niyat qilibdilar. Niyatlari yetsin shu qiz mani yaxshi ko'rar ekanlar. Xudo suygan qizsiz dedilar. Oltindan ham hamma narsa eng yuqori uyingizni to'riga qo'yib qo'ying dedilar. Inshaalloh taqdir tusun. Shunchalik Alloh ko'ngizga solgani uchun kattakon rahmat sizga. Xudoni ham pastdagi bir soyasi. Siz Kabani yoniga borib inshaalloh Baytullohni o'zingiz tavob qiling yana qayta qayta. Birgalikda bo'lamiz inshaalloh. Rahmat deb qolaman. Va juda ham xursand bo'ldim. To'g'risi bor. Salomat bo'ling, rozi bo'ling. Ey, o'ka jonim, xizmatingiz uchun bu Alloh tomonidan berildi. Rahmat. Sotiladigan narsa emas, bebaho narsa. Assalomu